Nasib qilsa, bugungi video obzorimiz Termizdagi Afg'on bozoridan olinyapti. Hozir bu yerdagi narxlar bilan, hop, mahsulotlarning sifatlarini bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Videoni o'tkazmasdan bitta tomosha qilib tursalaringiz. Xudo xohlasa, mana Termizdagi Afg'on bozoridamiz. Mana Surxondaryo bo'yicha eng trendda ketayotgan hozir tovarlardan biri mana afg'on gilamlari bo'ladi. Buni ham sifati bor ekan, har xil. Og'a, bir sifatini aytib o'tingchi. Bular hammasi birinchi sort, sifati yaxshi, eng yaxshi firmasi mana shu yerga Qapalak firma bo'ladi. Qapalak firma bo'lsa, birinchi sortidir. Ha, birinchi sort ekan. Boshqa firmalari yaxshi emas. Ha, sifat standart razmerlari qanaqa bo'ladi buni? Razmeri 3 ga 2,5 dan boshlaydi. Eni standart, eniga hammasi 3 bo'ladi. 3 ga 2,5, 3 ga 3, 3 ga 4, 3 ga 5, 3 ga 6 bo'ladi. Eng Hop, kattasi narxlari. 3 ga 6. Hop, narxlarini bitta aytib o'tib keting. Xalqqa qiziqda, endi misol uchun uzoqdan keladiganlar bor, endi mana shuni xarid qilaman deb. 3 ga 2,5 mi 70, 75, 80 sotamiz, 70 ming qilib beramiz. Ha, Siz 70 ming. tarafingizdan kelsa. Nasib 3 xudo ga xohlasa. 3 ta 100 ming sotamiz, siz tarafingizdan kelsa 90 ham emas, 85 qilib beramiz. 3 ga 4 ini 120 sotamiz. Yana siz tarafingizdan kelsa 110 ham emas, 105 qilib beramiz. Mana og'alar, 3 ga 5 ta ham 140 sotishimiz. 130, 130 ham emas, siz tarafingizdan kelsa 125 qilib beramiz. 3 ga 6 sini ham 160 sotamiz. 150 oxirgi narx, siz tarafingizdan kelsa yana 45 qilib beramiz. Mana akalar, скидка ni ko'ringlar, mana do'kon adresi. Akani ko'ngillariga qo'l solib, juda ham bir chiroyli narxlarga tushirib qo'ydik. Agar kelsanglar, aynan mana bugun bozor nomidan kelsanglar, juda ham zo'r скидка lar qilib beradi. Do'konni juda ham ko'p assortimentlar bor. Xohlagan assortimentlarni topishinglar mumkin mana. Ayniqsa bular hozir choyxonalarga mana shu tapchalarga to'shashga ham вообще zo'r variant ekan. Qalin, zax o'tkazmaydi uncha munchaga. Undan tashqari ham juda ham ko'p mahsulotlari bor ekan ag'ani. O'zbekiston nomeri bormi, og'a? O'zbekiston nomer? Ha, O'zbekiston nomeri yo'q ekan, просто do'konni eslab qolsanglar. 71, 1072. 10 71 10 72 og'ani nomerlari ekan. Aynan bizni kanaldan kelsanglar, скидка lari bor, chegirmalari bor.